Militsiya bosdi qilib berdi. Biza kelsak, o'zi militsiya ham, участковый ham keladi o'zi. Keling, keling. Girdim, girdim. O'tang. Video chaqadik boshqa. Uni nima deb mana qadar o'tmay militsiya. Turkman остановка qara. Turkman остановка bu yon tarafimiz. Ena. Katta yo'l usti, yo'la qaranglar. Voy voy, oqib ketibdi, ishonolmanglar. Qor yomg'irdan keyin bu ah, nima qara. Yo'l baravering, baravering axir o'tiring. Nechadasiz qistanib, брат, yo'lni chetida turgan odam, man hayronman-da. Mashinalar ham ko'pligini qara. Metan ochilgandan shuning bo'ladi-da. Yo'llar ham oqib yotdi, qaranglar. Oqib yotdi, ana. Militsiya mashina keldi-ku. Chest berib qo'yay. Hanga mana emas. Milliy gvardiyan bolalar ekan ular. O'rtoqlar, man ne deman, sizlarga ko'rsatchakman. Bir yerga keldim man, qaranglar. Bir chiroyli tadbirkorona keldim. Enam mechit. Ko'rdingizmi? To'rtko'l tumani mechiti. O'zimizning. Mechitning yonidaman man shu yerda. Televizor xarid qilaman deganlar shoshilmasdan shu videoni ko'ringlar, qaranglar. Endi shu yerda 9,5 million 75 lik televizor xarid qilaman desangizlar, buning narxlari o'zining firmasiga qarab o'zgaradi. Sizlarga подарка ga bir dana 50 lik televizor bilan bir dana 43 lik televizor tekinga beriladi ekan. Endilikda Fayz Texno gap turib, o'zingizga istalgan bir avtomobil mashina xarid etasizlar. Narxlari 3,5 million so'mdan 7,5 million so'mgacha har xil firmalarimiz kilosi sifatiga qarab boraveradi. O'zingiz yaqqan model saylab xarid etasizlar, yanında sovg'asini, tovoni, пылесос 3000 ga boradi, соковыжималка si, chopperi, свисток chaniki, Tefal утюг i, pichoq набор i, feni, mikseri, паровой утюг i, графин набор i, утюг si, сушилка si mutlaqo tekinga bo'ladi yurtdoshlar. Yo'q uka, men to'y emas, uyima ishlatmak olajakman desanglar, sizlar xohlagan bo'lsa xarid etasizlar. Sovg'asini bir dana 43 lik Smart Android televizori, anten кронштейн i bilan доставка установка lar bilan ishlatib beramiz. Endilikda qaranglar, Feyz Texnoga kelib turib, 5,5 millionlik холодильник xarid qilsangiz bormi? 4 million so'm sizlarga kupon beradi ekan. Shu do'kondan 4 million so'mlik любой narsani tekin olib ketib bilasizlar. Agar 65 lik televizor xarid etaman degan obunachilarimiz uchun 6,5 million so'mdan boshlab xohlagan bir modelni xarid etadilar. Yanında sovg'asini kuleri, пылесос 3000 ga borotlik, парной утюг i, мясорубка si, 1 yil kafolatli blenderi, соковыжималка si, антикраншli доставка установка ishlab beriladi. Yo'q, bu sovg'alarning kerakmaydigan bo'lsa, bir dana 43 lik Smart Android televizor bilan bir dana smartfonni qo'shib beriladi mutlaqo tekinga. Endilikda bizdan Fayz Texno gap turib 4 million so'mdan boshlab xohlagan bir konditsioner xarid etadilar. Yanında sovg'asini bir dana 3000 ga borotlik пылесос i Samsung firmadan Zepter qozonlar to'plami, shvabrasi, tovon набор i, мясорубка si, termizi, blender, соковыжималка, термопод i mutlaqo tekinga. Yo'q, bu narsalar kerakmaydigan bo'lsa, bir dana 50 lik Smart Android televizori mutlaqo tekinga bo'ladi yurtdoshlar. Mashinalar ham ko'pligini qarab. Metan ochilgandan shuning bo'ladi-da. Yo'llar ham oqib yotdi, qaranglar. Oqib yotdi, ana. Militsiya mashina keldi-ku. Chest berib qo'yay. Hanga mana emas. Milliy gvardiyan bolalar ekan ular. O'rtoqlar, man ne deman, sizlarga ko'rsatchakman. Bir yerga keldim man, qaranglar. Bir chiroyli tadbirkorona keldim. Enam mechit. Ko'rdingizmi? To'rtko'l tumani mechiti. O'zimizning. Mechitning yonidaman man shu yerda. Turkman остановка qara. Turkman остановка bu yon tarafimiz. Ena. Katta yo'l usti, yo'la qaranglar. Voy voy, oqib ketibdi, ishonolmanglar. Qor yomg'irdan keyin bu ah, nima qara. Yo'l baravering, baravering axir o'tiring. Nechadasiz qistanib, брат, yo'lni chetida turgan odam, man hayronman-da. Endi o'tib bilasizmi, astan keyin qani? Videoni boshlaymiz. Feyz Texnomadi bu? Feyz Texno keldimmi? Voy, suv tushuna qara. Suving tushuna qara. Hammalarimiz loy bo'ldi. Qaranglar, Feyz Texnoga keldim. Bidak sizlarga yangiliklar bilan tanishtaman. Ana, militsiya bosdi qilib berdi. Biza kelsak, o'zi militsiya ham, участковый ham keladi o'zi. Keling, keling. Girdim, girdim. O'tang. Video chaqadik boshqa. Uni nima deb mana qadar o'tmay militsiyalar. Tibal. U berib ber axir. Men mikrofon beraman. Sardorbek, yaxshimisan? Sardorbekning do'koniga kelgan militsiya bosib yotdi bu yerda. Ketdi militsiyalar. Hozir. Rahmat. Uydan kelsa hozir militsiya mashina o'tib qo'yadi-da. Okay, sizga qarab Desam o'tman. Do'koningda ne turibdi? Militsiya turibdi. Buni o'ylatib yotibdi, hayronman. Chiroyli. Yangiliklarni eshitganku ular ham aksiyalarni xudo xohlasa Ha, foydalanib gap deydi, yangilik Xudo eshitib xohlasa, kelgan. xudo Yangi xudo xohlasa. xohlasa. Yana bir chiroyli tadbir ekan, Feyz Texnoga keldim. Bir ham videoni go'nglab o'tirmang. Qani sizlarga manfaatli bo'ladigan yerlari bo'lsa, Xudo xohlasa. Yurasizlar, to'g'rimi? Xalq uchun manfaatlar. Chiroylisini aksiyalarni qo'yib berganmiz, главный siz narxlarni скидка ga qo'yib beramiz, aylar xudo xohlasa. Avvalambor assalomu alaykum, alaykum obunachilar, salom salom. Xudo xohlasa bu videomiz sizlar uchun dim manfaatli bo'ladi. Sizlar uchun baholarni sindirib, aksiyalarni qo'yib tashlaymiz. Ko'rib oxirigacha ko'rishlaringni tavsiya etaman xudo xohlasa. Pushaymon etmaysizlar xudo xohlasa. Albatta, men shuning uchun Albatta, keldim xudo jo'ra. xohlasa, Ish qilib bo'ldi. zo'r bo'lishi kerak. Xudo xohlasa, Shu azizlar videoni ko'rgan odam shu. Nima deydi, o'zimdan layk bosib, chiroyli, Alloh rozi bo'lsin deb kommentariy yozib. Aytish ham shart emassiz-ku. O, Xudo xohlasa shunday shu qilib beramiz zo'r qilib qo'ldan ko'rsataylik-da, odamlar xalqqa yoqadigan narsalarni ko'rsataylik. Bo'ldi. Foydalansinlar. Bo'ldi. Men hozir yurib turibman, Tomosha. do'koning katta, kap katta подарок lar tirkab tashlagansan, bir narsalar tashlagansan, men Xudo xohlasa. hayron qolib turibman. Qani bir chetdan ketaveramiz, og'a, konditsionerlardan boshlaymiz desak, Xudo xohlasa, konditsionerlarimiz, og'a. Boshlaymiz? Hamma brenddan bor, 12 lik deymilar, 18, 24, 36, колонный deymilar, стеновой, hammasidan topib berib beramiz. Xudo xohlasa, firmalar ham muammo yo'q, og'a. Samsung deymilar, Avalon, AUX, Haier, yana bedavorlarimiz ham bor, og'a. 12 lik, 18, 24, hamma modellardan topib beramiz, Xudo xohlasa. Narxlarni ham chiroyli tushirib tashlamiz. 4,5 million so'mdan boshlanadi, og'a. Boshlanishi. Bir ham 4,5 million so'm aytilgan bilan undan ham qaytib kelish beriladi, og'a. Kesaladi. Kesalar, Xudo xohlasa, 4,5, 5 million 800, Avalonlarimiz 6 million 900, 6,5 million so'm sotilgan, 6 million so'mga tushgan. Avalonimizning Brussel modeli, og'a. Inverter bo'ladi. Inverter bo'ladi, Ama yaxshi. qizdirish sovutish yaxshi bo'ladi. Avalonlarimiz ko'pchilik biladi. Rolls deymilar, 18 lik, 7 zikli. 7 ham zo'r narxlarga tushirganmiz. 18 liklari bor, 6,5 million so'm, 6 million 900, 6 million so'mdan boshlangan tenli, 1 tel, 2 telli variantlar bor. Kelsalar, Xudo xohlasa, kvadratini qarab hammasini tushuntirib ko'rsatib berib bilamiz, og'a, Xudo xohlasa. Uyning kvadratini aytadimi, misol mana 2 4 shuni shuni desa, sen shunga qarab kvadratini tavsiya qilaman, shuni Xudo olib. xohlasa. Ma'qul. Bir xona, ikki xona полный qizib sotib beradigan konditsionerlarimiz bor. И o'zimiz tavsiya etgan konditsionerni asalab, masalan, zavod tomonidan 3 yil 3 yil garantiyasi bo'ladi konditsioneri. Undan tashqari zavod 3 yil бесплатный sizga servis ko'rsatib zatib beradi. Almashlab bermaydi. 3 oy bizga sinov muddati beramiz, og'a. Bu 3 oy ichida sinovda ishlatadi, Xudo xohlasa. Agar biz Молодец. aytgandek qizdira olmasa, yo bo'lmasam sota olmasa, bu narsa 3 oy ichida mutlaqo almashtirib beradilar, бесплатный, yo bo'lmasa pullar qaytib beriladi, og'a. Bizga tavsiya etgan konditsionerni asala, Xudo xohlasa. Hammasini ko'rsatib tushuntirib beramiz kelsalar bizga. Qaranglar, ko'p odam jura nale amidallar bor-da, negativlar bo'ladi, hamida bo'ladi-da. Negativ yozishdan oldin, misol yana shu aytib turibdi-ku, siz sinov muddati beraman, yana bir narsa qilaman, bu jura tadbirkor, shuning pul sarflab akkab qo'yibdi, sizga tayyor. Kelasiz, mashinangizni issiqqina yo taksida kelasiz, olib ketasiz. Kelish kerak, ko'rish kerak. Bizadan da yo'q yana. Sizlarga zo'r taklif berib turibmiz. Falon dana konditsioner chiqarib turibman deb qarang, zavod 3 yil bergan narsaga men 3 oy beraman deb turibdi. Misol hali men olib ketdim buni uymadan, akitdimdan. Bu qizdira olmay qolsa, hamma yeri ishlab tursa, boshqa bo'lsa, ko'zim almashtirib beraman deb turibdi. Umuman muammosi yo'q. Muammo yo'q. Xudo xohlasa. Faqat kelish kerak, negativ yozish kerak emas. Ko'rish kerak, olajasizmi? Oling. Ming marta eshitgandan bir marta gap ko'rsalar, Xudo xohlasa, o'zlari tushunib oladilar kelsalar. Yana militsiyalar keldi qo'yib. To'xtatamizmi? Yo'q, Militsiya kelaversinlar. bosib yotdi beri. Kelaversinlar, Xudo xohlasa. Qarang, yaxshi. Endi, og'a, undan tashqari enang baholarini ham eshitdik bir qator. Bu narsa 6 million 900, 6 million so'mga tushdi. Bo'ldimi? Yo'q, og'a. Uni yanında sovg'alarına qarang. Sovg'a Bir berasan. mana 3000 оборот lik Samsung пылесос i, og'a, originaldan garantiyali Zepter qozon набор i, ajoyib нержавейка sidan швабра si, tovon набор i, мясорубка si bo'sh binasidan 1 yil kafolatli bo'ladi. Termosi, blenderi, соковыжималка. Sardarbek, seni izlab keldim. Elam bu kanaldan ko'rib keldim desalar, bir dana termopodon mutlaqo tekinga bo'ladi, Xudo xohlasa. Shularning Konditsioner hammasi. alsalar, qaysi narsami? Qaysi narsam farq yo'q, og'a. Aynan shularning hammasi mutlaqo tekinga qo'shib beriladi, og'a. Молодец. Shunda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 yuboring. 9. Доставка, установка si mutlaqo Qoraqalpoq, Xorazm bo'yicha бесплатный bo'ladi, og'a, Xudo xohlasa. Ha, ola, O'sha nima kerak yana sizlarga? Hamma narsasi tayyor, tekin ekan. Молодец. Gap Agar yo'q to'g'ri. ekan, meni uyimda bu narsalari bor degan bo'lsalar, og'a, boshqa yana bir taklif berib bilamiz, Xudo xohlasa. Bu narsalar uyingda bo'lgan bo'lsa, kattasini 50 likdan bir dana televizor, og'a, Xudo xohlasa. Konditsioner qo'shib. Bir konditsioner. Sen hazillashma, video olib Yo'q, turib og'a. qo'ygan. Yo'q, Xudo xohlasa. Televizor Gap yo'q. berasanmi? Televizor beramiz. Bu Ey, televizorimiz 50 dyuymdagi Smart Android televizori bo'ladi. Sifatına gap yo'q. 3 yil kafolatini ega televizorimiz, og'a. Ega. Buni o'zi 5 million 200, 5 million so'm sotilgan vaqtida. Endi qarang, og'a, 4,5 million so'm bir konditsioner olib turibsiz, bir dana 5 million so'm televizor qo'shib berib turibmiz. Доставка, установка ham ichida yetmagan. Ertak men urib o'ldirmasa, lekin televizor bermay konditsioner. Yo'q, Xudo xohlasa, og'a, gap javob, sho'g'acha fayz yo'qni aytilgan gapni bajarib ketur, Xudo xohlasa, undan keyin ham bajaramiz, og'a. Ben siz yana birinchi kelishimda keyin. Bo'ldi, Xudo Молодец. xohlasa, Lekin lekin shuni bersang haloling bo'lsin lekin. Beramiz, og'a, Lekin Xudo xohlasa. haloling bo'lsin lekin. Shu Agar televizorni tekin bersin. Televizorim ham bor uka deydigan bo'lsalar, qo'llaridan 3 million so'm kupon beramiz. 3 million so'mdan do'konimizda xohlagan maishiy texnikasini mutlaqo tekinga olib ketaveradilar. 3 million so'mgacha bo'lgan. Voy voy, ini, ini. Xudo xohlasa. Sen Yana dundilar tavsiya berib Xudo xohlasa, to'xtadim. jo'shak balamiz-ku. Yo'q, men televizor aynan qolib turibman. Rostdan berasan buni. Og'a, haqiqatdan Konditsioner esa bir dana televizor shuninglar. Bir dana televizor mutlaqo tekinga bo'ladi. Lekin shoshilib qolamiz, og'a, bir hafta qo'yib berganmiz bu aksiyamizni, Xudo xohlasa. Bir hafta. Bir hafta ichida. 4,5 millionlik olsa 5 million televizor hadya. Обязательно, og'a. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Ana videoda qoldi. Ganglar yolg'on emas. O'zingiz ganglar yo'l ustida adres sizlarga tushuntirib o'tdim. Turkman остановка mechitgina yonimizda. Tayinda yana. Endi undan tashqari, masalan, oylikcha yo bo'lmasam pulim yo'q deydigan obunachilarimiz bo'lishi mumkin. Ular ham o'ylagan holda ular ham yengillik etib beramiz, og'a. Kelib turib 1000 so'm pul to'layapsiz, shu aytilgan konditsionerni shu aytilgan sovg'alar bilan olib ketib biladilar. Faqatgina bir dana pasport yozing, og'a. Uni Bir dana pasport bo'lsa bo'ldi. 3 oy, 6 oy, 1 yilgacha mutlaqo bo'lib to'lasa beraveramiz, og'a. Pasportlari bo'lsa bo'ldi. Sen bozordagilarni yorib tashlading-ku. Kelaveradilar, xudo xohlasa. Bir dala pasportdan xohlanmay ish texnikasi olib ketaveradilar. Давай, boshqa yangiliklar. Gel, yana nima bor? Yana tezorlarimiz bor. Aynan tezorlarimiz 32, 43, 75, 86 düymacha razmerlarimiz bor. Firmadan muammo yo'q og'a. Молодец. Zifler deyman Rus, Hisense, LG, Samsung hammasidan bor. Bu yoqda TCLlar bor, aynan ishi vakillar koreyskiy. Razmerine qarab xudo xohlasa kelsalar chiroylab chiqarib beraveramiz. Bir chetdan boshimiz og'a eng kattalaridan boshimiz og'asi 75 lik tezorlarimiz narxi avvallari 9 million 800 10 million so'mdan boshlanadi, 9,5 million so'mga tushiramiz boshlanish narxini. Qaysini? 9,5 million so'mdan rus firmaniki bor og'a. Bunchalik Sifatlari zo'r. 3 yil garantiyasi bilan beriladi. 75 düyum bo'ladi og'a. Kelib turib 9,5 million so'm. Tushgan narxi. 75 lik 75, ava. E, qoyillar sharmanda. 9 million 900 10 million 10,5 milliondan ziyod sotilgan yangi Hazillashma. laptoplar televizor og'a. 9,5 million so'mga tushiramiz og'a xudo xohlasa. Молодец. Boshqa firmalar ham bor. 15 million so'mgacha firmasi bor og'a. Kelsalar sifati, качество programmasına qarab ko'rsatib beramiz. Endi shunchalik dur endi. Bom 75 ekan. Bom 75 Ava. zifler. Necha so'm? Ziflerimiz 3 xil modeli bor hozir og'a. 10 million 502 bor, 12,5 million so'mniki bor, 11,5 million so'mniki bor. Bunchalik shundoq. Bu 11,5 million so'mlik modeli 11,5 bo'ladi og'a. millionlik, ha? Ha, Bular ham Web'si kelishib Android qaytib ularni ham kelishib tushib beriladi og'a. Xudo xohlasa zashtasi, grazon zashta, ekran zashta kelsa hammasini ko'rsatib bir qator tushuntirib beramiz. Endi qiziq yeri og'a, kelib turib birdan 75 9 millionlikni olaman, 10 millionlikni olaman, farqi yo'q. Qaysi birisini olsalar ham bir televizor og'a eshitib turing. Bir, ikki televizor mutlaqo tekinga sovg'asini beramiz. Qarab Bir dana 50lik, bir dana 43lik televizor og'a mutlaqo tekinga Televizorlardan sovg'asi. varasan. Televizorlar bor. 3 televizorimizdan antena, kronşteyn, dostavka, установка lar bilan ishlatib beramiz chiroyli qilib og'a, xudo xohlasa. Ha shunda toza joy qurgan odam keladidan bir televizor 75 xarid ga qiladi, senda 3 3 3 televizor bilan ketadi xudo xohlasa. Hozir shunda narxlarni aytding. Misol Narxlar. bunchalik tuzilgan. 75lik bular. Shular Bor bular 75 lik mi? 75. Bu yandan boshqacha modellar bor. Skatimizdan bor. Bunchalik. Bularimiz 65lik. 65lik ham shu 65 lik vaqtga asanlar qilammi bor? Yo'q, 65liklar bu yanda alohida. Ha, Uni ham uni bir dur tushuntirib o'tib ketaman, durasa. Qaranglar obunachilar ana. 9 million 75 9,5 million dedingmi? 9,5 million so'm Bu tushgan. zo'r narx lekin bu narxda yo'q edi, arzonlag'anmi bilmayman lekin. Men o'zim olganman, qimmat olganman. Shunda shuni xarid qilsa yana 2 dana televizor qo'shib Tezroq berasan. qo'shib beramiz og'a, mutlaqo degan. Bu kronşteynlarni. Kronşteyn uyingizdan olib borib 3 televizoringizni ildirib ko'rsatib Pompada berib ketadi. tushgan. Обязательно og'a, xudo xohlasa. Ey sen dum namoyat tashlading lekin Xudo xohlasa, qarang kelaveradi. do'kon egasidan so'ra. Egasi bizak og'a, xudo xohlasa. Yetak ishchi bo'lib chiqib kallamiz og'rimasin. Yo'q og'a, xudo xohlasa bemalol kelaveradilar. Bir televizor oldi, ikki televizor qo'shib televizor berasan. sovg'asini og'a. Voy voy, gangma. Bu yanda 65 Qoyil. lik televizorlarimiz ham dim chiroyli ko'p berganmiz og'a. Qoyil, qoyil. 65 liklarimiz narxi 6,5 million so'mdan boshlab 11 million so'mgacha etapi bor. Ekran zashtasi yo'q demanglar, bor demanglar, hammasidan kelsalar ko'rsatib topib berib bilamiz. Android demanglar, web Ha, sistema uni farqlari bor, ha? Avang firmalari bor endi masalan. Ko'rdingizmi? Buni ichi nima uchun u? Bunda zashta yo'q-da endi og'a, barmoq izi ham tushadi endi. Bunda ekran zashta bor. Yosh bolalar sollar kattalar urib qo'ysa, pul sultib otib bersam hech gap bo'lmaydi. И глазной ham zashtalari bo'ladi og'a, firmasiga qarab. Молодец, молодец. Shivaki deymilar, TCL deymilar, Lumax, bu yanda yana Inmer firmalar bor, турецкий. Hamma firmadan bor xudo xohlasa, skladlarimizda bu yerda ochilmagan firmalarimizdan bor og'a xudo xohlasa. Молодец, 65 lik. Aman 65 liklar. Narxına kelgan bo'lsak 6,5 million so'mdan 11 million so'mgacha, 6,5 million olsalar ham, 7 ligini qaysini olsalar ham, обязательно kelgandan keyin обязательно ustida yana kelishadi og'a. Aytilgan narxi. 6,5lik, misol aytilish bahasi 6,5lik 65 lik deding, to'g'rimi? Ha, boshlanish og'a. Aha. Sifatini Keyin ko'rsatib beramiz beramizda. Endi sovg'asini qiziq og'a. Bir dana kulleri ajoyibundan. Zo'randan kulleri, plyusosi Молодец. 3000 оборот, parno 32 generatori, misrobkasi bosh firmadan 1 yil garantiyali, blenderi, sokajmalkasi, anten kronşteyn, dostavka, установка ishlab beriladi. Yo'q uka, meni uyimda bu narsalarim bor deydigan bo'lsalar, bir dana 43 smart Android televizori bilan bir dana telefon og'a. 65 lik qanami? 65 lik og'a. Bir dana 43 Smart smart Android Android telefon. televizori, bir dana telefoni. Telefondan 1 yil garantiya, televizordan 3 yil garantiya. Bu 43 lik televizor, ha? 43 lik og'a. Sovg'a berib turgan verjamiz ham garantiyasi bilan beramiz og'a. Молодец, shunda. Bunda ikki variant bor Ikki ekan. variant bor. 65 lik oladigan bo'lsangiz, qaranglar, 6 milliondan 6,5 dan boshlaydi deding. 6,5 million so'mdan 11 million so'm. 6,5 milliondan boshlaydi ekan, o'zingiz firmasini tanlab olaverasizlar. Ha. Подарка si xohlasangiz telefon bilan bir dana televizor 43 lik. Yema qaranglar. Bo'lmasa, kuller bor ekan bir dana. Plyusosi. Plyusosi bor Samsung. ekan. Parutik kerak hozir nima bo'lib turibdi bu trendda. Go'sht maydalag'ich. Blenderi. Blenderi bor ekan. O so'qajmaydilar bor ekan. So'qajmaydilar ham bor, va. Qoyil, kronşteyn antena turibdi nima dedi. Xohlasa, hemen qo'shib beramiz. Lekin zo'r nima berding lekin sen. Xohlasa. Bu yanda yana Hayron 55 lik. qoldirdingiz mani. Meni hayron qoldirdingiz. Keladi, Молодец. Qarang, bu televizor nechalik bu? Bu yanda 55 50liklarimiz og'a. 55liklarımizda mening firmadan muammo yo'q. Shu 12 xil firmamiz bor do'konning o'zida. TCL, Samsung, LG hammasidan bor. Rolls nimalar. Bularni baholari og'a 4 million 900 5 yarimdan baland sotilgan. Eng pastligini 4 million 900 sotganmiz. 4 million 400 ga tushiramiz boshlang'ich narxini og'a. 4 million 400 ming so'm. 4 million 400 dan boshlaydi og'a. Og'a kelaveradi. 4 million 400 dan boshlab 7,5 million so'mgacha etapi bor. Ketaveradi, Firmasini sifatına firmasına qarab bularni ham ekran zashta gazon kelsa hammasini tushuntirib beramiz. Endi bularni sovg'asini og'a Plyusos 3000 оборот lik, нержавейка кастрон наборы, tavan наборы, chopperi, grafik наборы, paroy 2, kronşteyni dostavka установка si ishlab beriladi. Endi bu bo'lgan 55 emas, 50 liklar ham shu aksiyani qo'yib beramiz og'a. 50 liklarimiz narxına keladigan bo'lsak 4 million 4 million 200 dan boshlanadi, 3 million 500 ga tushiramiz og'a. Va. 3 million 500 dan 6,5 million so'mgacha etapi bor bularni. 50 liklarni, 127 liklarni. 3 million 500 likdan olsalar ham bu подарка lar. Подарка lari bor, xudo xohlasa. Ey, Hammasi bir ikkisi emas, qoyil. hammasi qo'shib beradi. Agar yo'q ya, bu narsalar uyimda bor deydigan bo'lsalar, 50 lik olaman, 55 lik olaman, bir dana 43 lik sovg'asini olgan. Bir plyus. 50 likni o'zini. Qoyil. Men televizor bo'lib ketdi. Ha, xudo. Молодец, ey, gap qo'yish mumkin. Sen zo'r aksiya. 50 55 lar sovg'alar qo'shib beradi. Obunachilar emas, meni qoyil qoldirdilar. Bu daraja подарка li, bu darajani görmedim da. O ikki televizor degan rost haqida, to'g'rimi? Avang ag'a, обязательно, xudo xohlasa. Qoyil. Tasdiqni aytdim, beradi, xudo xohlasa. Davramiz qizyapti, давай. Bu yanda 43liklarimiz ag'a. 43liklarimiz ham Royson deyman, Lumax, Artel hamma firmadan bor. Bularimiz ham baholari 2 million 200, 2 million 400 atrofida sotilgan, 1 million 900 tushiramiz ag'a. 1 million 900 ming so'mdan 3 million so'm. Smartlar ag'a. Hammasi smart bo'ladi. Az bir smart televizor degan gamida 1 million 900 dan boshlab 3 million so'mgacha etapi bor. Bular ham kelsalar ko'rsatib tushuntirib beramiz. Endi bu kichkina televizorlar sovg'a yo'qmi deyishlar mumkin, yo'q. Обязательно bular ham Fest yo'qdan sovg'alari bo'ladi, xudo xohlasa. Sovg'asini bir dana termizi, termopoti, tovoni, cho'p beri, tosteri qo'shib beriladi shu sovg'alar ag'a. Mutlaqo tekinga bo'ladi. Доставка, установка ishlab beriladi. 43liklar ham hattoki. Buni qolib ketdi bir. Kronşteyni. Ha, kronşteyni O'sam qo'shib beriladi, xudo xohlasa. Agar yo'q uka, bu narsalar hammasi uyimda bor deydigan bo'lsalar, bir dana Japondan telefonini beramiz ag'a. 1 yil garantiyasi bilan. Sensor telefon bo'ladi, xudo xohlasa. Bir dana 43lik ag'a. Gap yo'q. 1 million 900 dan boshlanadi aytib o'tganimiz 3,5 million so'mgacha etapi bor ag'a. Молодец. Давай, davom et. Gaz meter ag'am ketmadi, gaz meter bir qarab gaz meter Royson, Ferry, Ideal, Energy hamma firmasidan bu yerda shuvaklarimiz bor ag'a. 500, 600 deyman, hammasidan topib berib bilamiz, xudo xohlasa. Zo'rlardan bor ekan. Boshlanish narxi ag'a, bularimizniki 2 million 200 sotilgan aynan shu narsalar 1 million 800 ga tushiramiz. 1 million 800 ming so'm. 1 million 800 ming so'mdan top 2 million 200, 2 million 400, 7,5 million so'mgacha etaplari bor ag'a. Kelsalar hammasini ko'rsatib beramiz. Bular 400, 500, чугун deymilar, sim deymilar, электронный hammasidan bor, xudo xohlasa. Shu чугун bilan simini qarab pulini aytadimi, to'g'rimi? Shuna qarab, duxovkasini qarab, duxovkasi masalan buni usti tok, tegi gaz bo'ladi ag'a. Ustidan ham gazli variantlarimiz bor yanida. Shunday. Bir gözda elektrikli variantlarimiz bor yanida. Avon. Hozir чугун li nima deymiz-ku, hozir чугун li qimmat, bu arzon simli. Avon. Lekin shu ey Allah kommentariyada yozib ketinglar-da size. Bu simli bilan чугун lini hech farq o'ynaganini ko'rmadim men. Lekin men bilmayman, men tayyor ovqat yeyishi bilan men xotinim pishirgan. Lekin shu sim bilan shu чугун ning farqini men bilmadim lekin. Endi buni ag'a farqi, masalan, og'irroq qozon qo'yadigan bo'lsa, bu qattiq qizib turgandan keyin ayirib ozroq erishi mumkin-da. Pishayishi mumkin bo'ladi. Og'irroq qozon qo'ysa, endi чугун shu mustahkamroq. Farqi yo'q bizlar kasb narsalar. Ha, endi aytaman-da, arzonroq variant terlayversin. Farqi yo'q. Xalasalar ham 1 million 800 ga tushirganmiz ag'a. Xalasalar 1 million 800 ga nasillar, xalasalar 2 million 200 ga, xalasalar 2 million 400 ga nasillar ag'a. Endi qiziq yeri, qaysidan alsalar ham, qaysidan haydashsalar ham, dostavka, установка si ishlab beriladi. Bir gaz plitaga bir gaz plita qo'shib beramiz ag'a. Ikki ko'zlisidan. Buni природный yaksalar, buni propanda yakib ishlataveradilar bemalol. Undan tashqari bir dana Japondan blender ham sovg'asini ag'a, xudo xohlasa. Gaz plitagalar yana bir dana gaz plita kichkina, keyin bir dana blender unga. Qoyil, qoyil. Bu propanda ishlaydi faqat. Bunimiz природный dan propandan ishlaydi. Buni o'zidan xalos. Juglari bor, juglarni almashtirib beraveramiz, xudo xohlasa. Agar yo'q uka, bu narsalar ham bor deydigan bo'lsalar, Japondan bankalasidan bir dana plyusosini qo'shib beramiz ag'a. Bankali plyusosdan. Plyusosing zo'r ekan lekin. Sifatlari yaxshi. Buni ham 3 yil garantiyasi bor. Bu narsamiz 1 million 1 million 100 sotilgan vaqtida ag'a. Magna. Kafolati bilan beramiz aytilgan ularni. Jonli aksiyalar berib turishadi. Ha, xudo xohlasa. Endi xodimliklarimizga kelsak, Nastolnilar ham bor ekan. Nastollarimiz ham bor. Variant tur-turidan bor ekan. Zo'r. Arenda do'pni ko'rsatamiz hozir ular ham. Aman, xudo xohlasa. Xolodilniklar ham aytib o'tdik. Xolodilniklarga keladigan bo'lsak, xolodilniklarimizni xo'p, ilang, masalan, shu Goodwill firma ag'a. Bunimiz 680 litr объем bo'ladi. No frost sistemada ishlaydi. Ilang, ichini kengligi keng. Turist texnologiya ag'a. Kvartira so'rarganlar, ina sizlar kvartira. Alasizlar. Yan başdan. No frost sistemida ishlaydi, invertor motor bo'ladi, eldalar tabloli bo'ladi ag'a. Bu narsamiz narxi 17 million so'm, 16,5 million so'm sotilgan, 10 million 500 ming so'mga tushgan bu narsa ag'a. Yaxshi. 10 million 500 ming so'mga tushgan. Evet, bir yil burun alar eding shuni 16 million, 15 million. Ishlari keng narsa, Vestella bor. Bularimiz 15 million so'm sotilgan, 9,5 million so'mga tushgan. Xohlasa muzxonasi pastida xirasi. Bular ham no frost sistemida ishlaydi ag'a. Voy, voy, bularning yoniga yaqinlashib bo'lmaydi bilsangizlar. Bir yil burun yazing qaning, obunachilar. Shu xolodilnikning yoniga yaqinlashib bo'larmidi? 9 million deysanmi? 9,5 million so'mga tushgan. 9,5 million ko'rdingizmi? Undan tashqari xudo xohlasa aksiyasini ham zo'rdan qo'yganmiz hozir narsa. Ya'ni 75 sm bo'ladi. Bunda Goodwilllarimiz bor. Bularimiz ham shu 14,5 15 aksiya sotilgan, bularimiz ham 9,5 tushgan. Eldalar steklanli bo'ladi, no frost sistemada ishlaydi, tabloli bo'ladi. Sensor tabloli bo'ladi. Sensori bor ekan, ha buni. Ha, обязательно xudo xohlasa. Bu yoqda yana 4 eshiklar deyman, 4 eshiklar ham Hisense deyman, Seventage, Goodwill hamma brenddan bor ekan. Ayna, как положенный ayna sizlara. Bu yoqdan bor ekan. Kenglar qani. Brenddan muammo yo'q, xudo xohlasa. Lumax, Seventage, Immer hammasidan bor. Xolodilnik olsak nima berasan endi? Shuni ham aytib ketay. Xolodilniklarimiz olsalar ag'a, xudo xohlasa 5 million so'mdan baland haqlan bir xolodilnik oldilar. Endi bu yoqdan bir ko'rsatib ag'a, endi katta xolodilniklarimiz deb o'ylamasizlar. Bu yoqdan Lumax, Seventage, Immer, Seventage brend umuman muammo yo'q. Eng masalan, shu Beston холодильник imiz og'a. Bestonlar ham aha. bor. Eni 60lik, bo'yi 170 bo'ladi. No frost sistemada ishlaydigan холодильник eng og'a. Eng ko'p xarid qilinadigan Avan, hozir bu trendda bo'lgan холодильник larimizdan birisi, eng ko'p sotiladigan холодильник lardan birisi. Bu narsamiz 6,5 million so'm, 6 million 800 ming so'm sotilgan, 5 million 300 ming so'm tushiramiz og'a. 5 million 300 ming so'm. Hozirlar buzlab sotadigan varianti. Bu buzlab sotadiganlar 5 million 900 ga tushirganmiz og'a. Avan. Endi 5 million so'mdan baland, misoli gapda o'sha 5 million 300 ming so'm скидка narxi xarid etdingiz. Yanında sovg'asini og'a, bir dana 43lik Smart Android televizori, bir dana Samsung 3000 оборот lik пылесос i, bir dana Odil духовка si og'a mutlaqo tekinga, доставка установка lari bilan. Холодильник misol Холодильник. 5,5 millionlikidan oladi. 5 million 300 ming so'mga. 5 million 305 5 million yarim ekan. Unam kelishasizlar. 4 million odam halolingiz bo'lsin. Ha. Bir dana pechka, bir dana Samsung пылесос. Bir dana Bu nima televizor. kerak? Antena kronşteyn ham qo'shib beradilar televizorni. He, shu vajdan ham. Shu vajdan ham qo'shib He, beradilar. bu televizorni atkincha. Avan. He, unutma, televizor bu yoqda ekan. Avan, Televizor avan. beriladi, anten kronşteyn, пылесос vajari bilan sizlarga. Холодильник ka shuninglar ham berib turibdi. Agar yo'q uka, bu narsalar kerakmidi, bu narsalar uyimda bor degan bo'lsa, 4 million so'm kupon beramiz холодильник larga. 1 million 300 ming so'm tushib turibdi bu Yoki холодильник. bir ikki ko'rib qolaman, shunday nelar chiqqan vaqt negativ yozib berasizlar, shunday bir promojdan hech qachon emaslar, yomon emaslar. Hammasini garantiyasi bilan beramiz og'a. Yozib pechatlar как положено bosib beradilar. Uyimga borsalar, uyimdan turibdi men necha yil burundan beri ishlataman. Misolida. Garantiya nimasi qo'yib berganmiz og'a. Yo'q, закон tursa haloling bo'lsinlar. Xalasalar avtomat kirma ishlatadilar kupondan, xalasalar konditsioner, Холодильник холодильник 4 million so'm kuponni xalam olaveradi. Холодильник kishanlarimiz bor. Og'a, byudjetli variantlari bularimiz 2 million 800, 2 million 900 dan boshlanadi, 2 million 400 ga tushiramiz boshlanishini. 2 million 400 ming so'm. Bular variant bor, to'g'rimi? Bularimiz 2 million 400 dan 4,5 million so'mgacha холодильник larimizga bir dana пылесос qo'shib beramiz og'a. Zo'ridan Samsung brendidan bankali пылесос ini qo'shib beramiz. Bu kichkina холодильник larmi? 2 million 400 ming so'm bir dana холодильник olib turibdilar, yana shu пылесос imiz 1,5 million so'm sotiladi og'a. O'sha qo'shib beraman. Samsungdan, ha? Samsungdan. Qoyil, zo'r. Ajoyib пылесос og'a. Молодец. Bankali пылесос xaltachalar emas. Молодец. Kishan Bankali. холодильник lari shundan qo'shib beramiz og'a. Молодец, холодильник. Bularning narxini aytdik, hammasi законник. Qani Endi bu yoqda kir mashinlarimiz Kir bor. mashinlarimiz. Kir mashinlarimizni 6, 7, 12 kilocha Beston, Hisense, Aiwa deyimlar, Atlant, LG, TCL hamma brenddan bor xudo xohlasa 40 dan ziyod modellari bor. Baholarni kelsak 3 million 400 ming so'm, 3 million 700 ming so'm, 3 million 900 ming so'm. Sifati firmasına qarab boraveradi. Ziflerlarimiz, Bestonlarimiz bor yana, Hisense deyimlar, Vestellar bor yana. Vestel. 9 kilolik. Vaqtida 5 million 800, 5,5 million so'mgacha sotilgan hozirgi kunda 4 million 200 ming so'mga tushgan og'a narxi. Yaxshi Ishlagan firma Diamond bular, baraban турецкий narsa og'a. Zo'r A3 firma. Plusda ishlaydigan eng o'zlaridan emas ko'p invertor motori bo'ladi og'a. 9 kilolik barabani suv tok порошок umuman saylamaydi og'a. Молодец. Shularimiz 4 million 200 ming so'm tushgan. Hammasini скидка ga tushirganmiz. Undan tashqari kelib turib 3,5 million so'mga xarid etamiz. 3 million 800 ga o'zlarini yaqqan hayd etadilar. O'sha yerda ko'rib turgan 15 dona sovg'asi hammasi mutlaqo tekinga bo'ladi og'a. Bir de ne ola bakayım sana. Bu yerda og'a tovoni bor, Aha. пылесос i bor Samsungdan 3 million, соковыжималка si, chopperi, 192, Tefal 32, pichoq набор, feni, мясорубка si, паровой утюг i, графин набор, утюг so'z сушилка si hammasi. To'ychiliklar dim yaxshi variant og'a. Hammasi Молодец. bitib ketadi xudo xohlasa birdan keyin. Hammasi bitta ekan, lekin Xudo xohlasa, doğrusu bir mashina bo'ladi ekan. Bir Xudo kir mashina sangizlar Bir hattoki. mashinasi. To'g'rimi? Agar yo'q uka, men uyimni olib turibman, men u narsaning kerakmi deydigan Ha. bo'lsalar, 3 million 3 million 200 sotiladigan bir dona televizor mutlaqo tekinga. 3,5 million so'm kir mashina olib turibdilar, 3 million 200 200 qo'shib berdi. 43 televizor. 43lik Smart Android Android, Brown ha? razmer. Anten kronşteynlari bilan og'a, xudo xohlasa. Hayli. Jalaveradi, Dim xudo bomba xohlasa. qilib tashladi. Haqiqatdan bomba qildi. Yo'q, Nima narsalar bu? Bu Bularimiz nima og'a ekan mebelniy духовка bo'ladi bular. Ha. Hozir настольный lar moda bo'lgan-ku. Настольный tiyi bu, to'g'rimi? Shuna ketadi. Bulardan ham variant topiladimi? Variantlari bor. Hozir bu yerda 2 xil model bor. Skladimizda yana 3 xil modellar bor. Общий 5 xil modeli bor. Monex, Immer, Zifler hamma firmadan bor xudo xohlasa. Bularniki. Ha. Bu ya pechka quylari qo'yib Bu radiatorimiz tok teshishdan og'a eng ekonomikisi bo'ladi, и havoni o'ldirmaydi. Masalan, hozir ko'pchilik quyosh pechka oladi, boshqa oladi, shundan удобный varianti bu. Havoni o'ldirmaydi, namlab turadi. Qaranglar, buning ustlari yana, ibida. Bu yoqdan endi. Onlayn teyna qo'yasa, bir de variant ko'p ekan. Hozir ko'rib havas turib mana qaranglar. Dahshatlari bor ekan ibida. Svintishniki bor ekan, ha? 60lik, 90lik usti shisha стеклянный deymlar, нержавейка deymlar, hammasidan top berib beramiz xudo xohlasa. Sim, chugurlar va bularni ham aytib o'tganimizdek. Hammasidan bor xudo xohlasa. Молодец. Bularimiz og'a 1 million 200, 1 million 100 dan boshlangan, boshlanish narxini 950 ming so'm tushiramiz og'a. 950 ming so'm. 950 ming so'mdan boshlanadi. 60lik. Ha, biri aldashibdi, men avadim qimmat edim shunda men buni. 950 dan boshlanadi og'a. Voy, Xudo xohlasa молодец. 950 ming so'm. 950 ming so'mdan boshlanadi Qoyil. 60liklari. 90liklari 1 million 100 ming so'mdan boshlab 2 million 450 ming so'mgacha bor. Immer deydi qayman. Immer og'a. Qoyil. Immer, Seventy Zifler hamma brenddan bor og'a. Brenddan muammo yo'q xudo Men xohlasa. brend ko'rmadim men. Immer televizorlarni ko'rganman, lekin buni ko'rmagan ekanman. Duxovka Qoyil, pechka, mikrovolnovka demlar, bular ham har xil. Bularimiz 600 ming so'mdan boshlanadi, 1 million 800 gacha. Mikrovolnovkalar ham 800 ming so'mdan boshlanadi, 2 million so'mgacha. Samsung, Beston hammasidan bor xudo xohlasa. Vallahi. Endi gap turib, menda настольный olamlar, duxovka pechka, пылесос olamlarga Buni olgan mijozlarimiz ham обязательно do'kon nomidan sovg'a beriladi. Xafa bo'lib chiqib ketmaydilar, xudo xohlasa. Ha, men oldim, endi sovg'asiz oldim deb netmaydi, bir narsa qistirib beramiz. Xudo xohlasa do'konimizda bundan uyalmaslik sovg'alari bor. Malades. Ichidagi narsalar shu do'kon nomidan beriladigan Lekin sovg'alar. Zo'r podarklar qo'ydinglar. Endi televizorda dimda ham ketdi-da mana. Xudo Bir xohlasa. Konditsioner olsa shuni bersang, ega haloling bo'lsin sening do'stim. Молодец, Sardarbek. Xudo xohlasa Instagramda Facebookda profilimiz bor. Ko'rib boraverasiz, xudo xohlasa. Instagram hozir kollaboratsiya qo'yib beraman yana baribir hozir. Bo'ldi, xudo Bir xohlasa. videolarimiz bu YouTube'ga katta batafsil. Instagramlarimizni o'tsangizlar ham bo'ladi. Bo'lmasa bu shu tadbirkorlarga obuna bo'lib qo'yinglar. Bugun siz olgan bo'lsangiz, ertaga yana do'st yoringiz oladi. Yine bu narsani qo'yib qarasan, uni ham dim netmadim. Bu yandan kengsiz, bu yandan ko'rsataman. 2 televizor beraman deganiga dim ne bo'ldi? 50lik bilan 43lik bu, to'g'rimi? Avon 50lik, 1.27, 1.10 razmerdagi televizorlar. 75lik olgan odamga podarka etib beriladi. Avon. Ikkisi ham smart Android, ikkisi ham 3 yildan kafolatlari bor. O'zini bahasi 9,5 million yana. Kenglar. Yana 2 dana televizor ekan. Qoyili. Bu hech kim netmadi lekin. Молодец. O'zingiz fikrlaringizni yozasizlar, kommentariy yozasizlar, ishga like bosing, haqiqatdan yana no Face Techno. Face Techno. Face Technoga keldim. Men birinchi video olishim. Doğrusu bomba video bo'ldi menimcha. Sovg'alarga boyna görmedim. Sovg'alar ham o'zim disha batadigan. Disha batadigan. Sizlarga aytdi, taklif et, tifal fifal olmasang, yana meni katta bash beraman deb turibdi. Ko'rdingizlar-ku. Shuni besh taklif etsang, yana u boshqa narsa bo'ladi. Disha batadigan, to'g'rimi? Yani aytadi bizi hacı bu. Ağzım dolup göğüş yemedim deydi-ku. Şu yani şimdi qo'lim ham to'lib ketadi, qo'ltig'im ham to'lib ketadi, xudo xohlasa. Молодец, gap yo'q. Kenglar, ko'ringlar, adres aytdim. Boshida videoning Turkmaniston olib Yine mechit o'zimiz To'rtko'l tumani. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani bozaring yanında ber. Bozorga kelsangizlar ham, shuni bozorga ko'rib ham kelsangizlar ham bo'laveradi, farqi yo'q. Bemalol, xudo xohlasa. Telefon raqam qo'yamiz ekranda. Imo, WhatsApp, Telegram hammasi ishlab turadi. Shu nomerda xudo xohlasa bemalol aloqaga chiqib, onlayn savdolarimiz ham mavjud, xudo xohlasa. Ha, Rossiyadan turib ham savdo qilsam Rossiyadan bo'laveradimi? Обязательно uyuna sovg'a etib, syurpriz etib olib borib beramiz. Pulni uyuna borgandan keyin tashlab bersam bo'laveradimi? Обязательно bizada shu onlayn savdoda shu narsamiz bor. Masalan, shu narsa xarid etdingizmi, vajingiz uyingizga borib, qo'lingizga olgandan keyin Ishlatib. Hamma butunmi ochib ko'rasizdan keyin pulni sanab berasiz. Endi musofirdan meni ko'p odam ko'radi. Avan. Musofirdan ko'radi ko'p odam. Ma dedi, yoqdi, ayolim bormidi, uydan endi borolmaydi, mashinam Ha. yo'q, haydolmaydi misoli. Konditsionerni alacakman desangiz, juda video etib ko'rsatib, televizor Обязательно. Podarkisi bilan qo'shib olib borib, uyuna borib, Обязательно. Telegram, Hisoblashaveradi. Imo, WhatsAppda video ustidan o'zlaringlar ko'rsatib, xudo xohlasa taklif etilib, o'zlaringlar yoqqan modelni xudo xohlasa uyuna olib borib, dostavka установкani ishlatib, установкasi bo'lgandan keyin pulni sanab bera beradilar. Keyin Xorazm, Qoraqalpoq bo'yicha deding. Xorazm, Qoraqalpoq bo'yicha Nukus ham yuborib turibmiz og'a, Xorazm taraf ham, Xorazm taraf ham polni yuborib turibmiz og'a. Qoyil, Nima yaxshi. olib Ko'llargacha 400 kilometrdan kelib olib turibdilar o'zi. Olib turgan mijozlarimiz bo'lsa, kommentariyada yozib beradi, Taxtako'pir, shu Mangit taraflardan kelib olib turibdilar. Молодец. Uzoqdan ham kelib olib turibdilar, xudo Bu xohlasa. aksiya etsang sen jo'ra kim kelmaydi, hamma qiziqib keladi. Xudo xohlasa, Kelinglar, biza bu keladi. Videoni просто bir ne hisobida olmadik, sizlarga batafsil yana bir hafta Aksiya bo'ladi, bor. aksiyamda deb turibdi. Bir televizor, ikki televizor neda bor, bir konditsioner, katta ellik degan televizor nerede bor? Ko'rmagandirsizlar, yana ko'rdingizlar, xudo xohlasa. Kelinglar, ko'ringlar, olinglar, ekrandagi telefonni tushunmasangiz, adresi bilmasangiz endi baribir ko'rsatib o'tdik. Telefon qilaverasizlar, tortinmasdan. Bizdan qolib ketgan ma'lumotlar, u buni kamis aytgan bo'lsak, narxlarni tushunmagan bo'lsangiz, yesiz yo'q, palani o'zingiz biladigan markalaringiz bordir. Shu Mega kompaniyasi misoli televizori. Buni ko'p yerda ko'rasizlar. Ben tushunmadim narxini 43 kun so'rayverasizlar. Dostavka etib oldiraverasizlar. Kenglar, xudo xohlasa, asa ekranda nomer bor. Telefon qilinglar. Rahmat, Sardarbek, Rahmat, obzor uchun, rahmat. Podarklar uchun zo'r bo'ldilar hammasi. Kelasizlar, ko'rasizlar, olasizlar, xudo xohlasa zo'r. Sog' bo'linglar.